Olishmadi, o'sha uchinchi marta iltimos qilyapman. Man qo'limni bekishyapti mandan nima qolligini. O'zim ishongan doktorimni olib turdim. Chetga turg'izib qo'yishgan mani doktorimni yaqinlashtirishmagan, rasmga ham oldirishmagan. Doktorim bilan doktor urushib ketgan. Faqat pulga bu yoqda sotib olinyapti hamma narsa. Mani qonimni rasmi kerak. Mana mani birinchi operatsiya qilgan vrach uchinchida aytdim, mana o'zlari ham aytyapti. Nima olmadingiz va'da berib turib? Ruxsat berishmadi. Главное, mana operatsiya qilgan odamimga ham ruxsat bermayapti klinika. Man tushaman, man narkozdan o'tirgan bo'lsam ham tushaman pastga. Давай. Kamerani ko'tarib olib beringlar sizlar. Полный chaqiringlar, olib beringlar kamerani ko'tarib. Bizni boshqa doktorga jo'natishimiz kerak. Man ushlab turib. Nimaga o'yin qilyapsiz? Nimaga o'yin qildingiz? Mana xonaga kirib bekinib olgan Rahim akaga. Специально bekinib olgan, videolarni bermayapti. Yopma klinikani. Man reklama qilganman, odamlar o'lib ketsa man javobgar bo'lmayman. Buni ko'ringlar, haqiqatdanmi yo'q? Bo'ldi. O'zlari kirsinlar. Yo'q, birga kiraman. Oching, aka, mana kiramiz, ko'ramiz. Man vaqt chaqir qilmayman, so'z olaman, oching. Man chaqiring, oching. Ochiq, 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 torting. Ochuv eshik. Bosing ruchkani. Eshikni o'zizga torting. Ha, naryoqda ushlab turish. Oching eshikni. Aka, aka. Yo'q, ochiq ekan-ku. Aka, ochiq ekan-ku. To'g'ringlar! Qarovga bosaman, to'g'ringlar! Nima qilay? Nima qilay, ko'kasan? Chaqiringlar, nima o'lyapti?